Big Shock студиясы тақтим етеді. Belki tushirib qo'ygandirsiz. Belki boshqa xonadadir. Yuragim siqilyapti. Yo'q, qaradim. Siqilmang, oyi, topilib qolar. Uydan chiqadi. Ha, mayli, qarab ko'rarman yana. Siqilmang, oyi, topiladi. Xo'p. Farhod, yaxshimisan? Do'stim, yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Shvetsiyadan qaytyapman. Senga bir telefon qilib hol-ahvol so'ray dedim, do'stim. Yaxshi qipsan. Kutamiz. Do'stim, qachondan ishni boshlayman? Sen avval sog'-salomat kelvol. Ishxonadagilar bilan tanishib, keyin bemalol ishni boshlayverasan. Do'stim, sen bilan ishlash juda qiziq. Juda xursandman. Men ham xursandman, do'stim. Mayli, seni ko'p vaqtingni olmay aziz. Borganda gaplashamiz. Eson-omon kelvol. Rahmat. Salomat bo'l. Xo'p. Xo'p, sen ham salomat bo'l. Ke qizim. Oyi. Sizda gapim bor. Qani menga qarachi? Yig'laganmisan? Men Aziz bilan hammasini tugatdim. Demak, o'ylaganlarim to'g'ri chiqibdi. Nimani o'ylagandingiz? Onalar his qiladi, qizim. Sen boshidan Azizga turmushga chiqaman deganingda ham sendan qayta-qayta so'ragandim, esingdami? Oyjon, men shoshib qaror qabul qilibman. Bu ishimdan afsusdaman. Dadam, bunga nima deydilar? Sen dadangni menga qo'yib ber. O'zim hal qilaman. Oyjon, sizni uyaltirgan bo'lsam, uzr so'rayman. Tushunganingiz uchun rahmat. Seni baxtingdan muhimroq narsa yo'q men uchun, qizim. Shuning uchun ko'p o'ylayverma, xo'pmi? Biz seni oilang sifatida baxtli ko'rishni xohlaymiz. Xo'pmi? Rahmat, oyjon. Rahmat. Hormang Fatima opa.
Sen bir yaka kelçi. Kolumu koyuvarın, nima kılgeniz bu? Yaşı iş kıldım da böyle yapsam mı? Ha, uzukke alıp endi koyunin tinçidi mi? Kılışım gerek bölgen işini kıldım. Bunu bilip kalışsa nima bolışını oylap gördüğü mi? Oyla genim yok. Çünkü hiç narsa bolmaydı. Ha, özinge şünçeli iş anasam mı? Ha, iş anaman. Hey kız, kaytarıp aytama. Bu işi cevapgarligi seni bo'yningda. Xavotir olmay, shundoq ham bo'ynimda. Assalomu alaykum aka. Keldingmi? Kel, yaxshimisan? Oho, aykanishcha bor ekan, juda ham hashamatli uy ekan. Ha, mana shu yaqin atrofda eng boylardan biri shu. Lekin men bunday katta uyda turishni xolamasdim. Nimaga? Chunki har doim orzu qilganman kichkinagina shinamgina uyim bo'lishini. Sen orzu qilaver, Xudo xolasa erishasan. Mayli, men kira qoling, birga qaytamiz? Ha, qaytdim. Ha. Yulduzi bo'ydami kelli? Kelishimni aytgandim. Ha, uyda bo'lsa kerak, chiqqanida agar men ko'rardim uyda. Ha, mayli, bo'pti aka. Kir, kir, kir. Yulduz opa? Yulduz opa? Yaxshimisiz, qizim? Keling. Men Yulduz opa dugonasi bo'laman. Xabarlari bordi kelishimdan. Ha, kiring ichkariga, marhamat. Rahmat. Sizdan iltimos. Shu kunlarda kayfiyati tushib ketgan. Kayfiyatini ko'taring, xo'pmi? Bo'ldi, axir dugonasiman-ku. Barakala qizim, menga juda ham yoqib qoldingiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Yulduzxonning dugonalari ekan. Ha, shunaqami? Ha. Xush kelibsiz unda. Keling, Yulduz xonasiga o'zim kuzatib qo'yaman bo'lmasa. Rahmat. Yulduz? Ha, qara kim keldi? Salom. Voy, Yulduz opa yaxshimisiz? Dilora. Xush kelibsiz. Rahmat. Xush ko'rdik. O'tiring. Mayli, sizlar bemalol gaplashib o'tiringlar. Bir pas turib, keyin pastga tushinglar, choy ichamiz. Yo'q, ovora bo'lmang. Ovorasi yo'q, qizim, tushinglar keyin. Yaxshimisiz? Yaxshi. Nima bo'ldi sizga? Hozir tushuntiraman. Salom. Salom. Ishxonamga kelaman degandingku? Endi hadeb ishxonangga boravergani xijolat bo'lyapman. Shu yer yaxshiroq. Ha. Mana bu gul senga. Ovora bo'psan, Timur? Yo'q, hech qisi yo'q. Rahmat. Oldinlardek tez-tez ko'rishmayapmiz. Endi shunaqa bo'lgandan keyin ko'proq sog'inib qolyapman. Men ham seni sog'inyapman. Xo'sh, ishlaring bo'lyaptimi? Yaxshi, hammasi joyida. Ishlaring yaxshi bo'lsa, men ham xursandman. Sen juda ham aqlli, mehnatkash qizsan, to'g'rimi? Timur, unaqa deb hadeb xijolat qilaverma. Nega uyalasan? A bu ta'rifga arziysan? Ha. Aytgancha, o'zingni ishxonangda ishlaring qalay? Biror bir ishkal chiqqani yo'qmi? Endi yo desam yolg'on bo'ladi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Aziz bilan Yulduz ajralishdi. Nimaga? Yaqin orada to'ylari bo'lish kerak edi-ku. Yulduz tashab ketibdi. Buni Aziz Jafarga aytibdi. Juda ham qattiq his qilgan bo'lsa kerak.
Jafar. Yana nima dedi? Boshqa hech narsa degani yo'q. Timur. Nima demoqchi bo'layotganimni juda ham yaxshi bilib turibsan. Endi men gaplashdim. Qima bu ishni dedim. Adashyapsan dedim. Xo'sh, balki menga ham batafsil tushuntirib bera olasanmi? Xullas, Jafar Yulduzga nohaqlik qildim deb qiynalyapti. Orada anglashilmovchilik bo'ldi. Shunaqa. Endi bir marta bo'lsa ham ko'rishib uzr so'ramoqchi. Timur, ular ko'rishib qolishsa yana topishadi. Yana hammasi oldingidek boshlanadi. Endi qaytib-qaytib aytishga o'zim ham uyalib ketyapman-da. Lekin men ham shundan xavotirdaman. Qaytib Jafar shu xatoni takrorlamasin deb umid qilaman. Men ham. Gulni doim chiroylisini talaysan, bilasanmi shuni? Chunki o'zingga o'xshaydi. Xullas, vaziyat shunaqa. Juda qiyin vaziyat. Lekin siz buni uddalaysiz, ishoning. Hozir ishonishdan boshqa choram yo'q. Yaxshi narsalarni o'ylang. Shundagina yaxshi narsalar keladi. Dilor. Rahmat kattakon, meni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Siz bilan gaplashib olib ancha yengil tortdim, to'g'risi. Qachonki o'zingiz yomon his qilsangiz, qo'ng'iroq qiling, yetib kelaman. Rostana? Albatta. Siz eng to'g'ri qarorni berdingiz. Bunga shubha qilmayman. Umid qilaman. Haqiqatan ham juda ham yomon bo'ldi. Shunaqa. Jafar bilan Yulduz yana yarashib olishsa, hamma rejamizda abdalas chiqadi. To'g'ri aytasan. Balki behuda vahima qilayotgandirmiz. Qaytib yarashmas. Sevinch. Jafar Yulduzdan uzr so'rashni aytibdi. Shuni istayapti. Menimcha shuni o'zi yarashlariga bitta katta qadam. Odam ham shunchalik bo'ladimi? Jafar hali ham ko'zi ochilmadi. Bechora Zara. Yana unga qiyin bo'ladigan bo'ldi. Hali hech narsa bo'lmasdan turib taxmin qilishni yoqtirmayman-u. Lekin gaplaringizga qaraganda shunaqa bo'ladiganga o'xshaydi. Bilmadim. Sevinch. Menimcha Yulduz bilan gaplashib olishimiz kerak. Yaxshi fikr. Albatta, agar Jafar bilan gaplashishimiz kerak bo'lsa ham gaplashamiz. Hozircha ishni chigallashtirmaylik. To'g'ri. Bo'pti. O'zing bugun nima qilding? Men bugun Izzatni oldiga borib hisob so'radim. Sevinch, nimaga bunaqa qilyapsan? U odam ruhiy xasta. Undan uzoqroq yurish kerak, nahotki tushunmayotgan bo'lsang. Meni hayotimga xavf soladi-yu, men qarab turamanmi? Endi ko'ngilginalari joyiga tushdimi? Rashtakiga aytib beraman deb qo'rqitdim. U esa jim yurishim evaziga Dilorani ishdan olishga so'z berdi. Siz ham bir pasta qabul qildingiz-a? Albatta-da. Sevinch. Nima deyishga ham hayronman, to'g'risi. Hech narsa demang. Izzatni tugashi yaqin. Jafar ham, Azizaki ham biladi nima ishlar qilib yurganini. Balki ortidan ham tushishgandir. Shuning uchun o'zimni chetga oldim. Shundoq ham jazosini oladi. Uf,
ochiq gap. Umuman tinchlikni olmayapman. Qilgan o'yinlar agar oshkor bo'ladigan bo'lsa, izzatni jahlini qo'zg'atishi aniq. Hech narsa qila olmaydi. Hamma ishiga javob beradi hali. Xayrli bo'lsin. Ha, xudo xolisi, yana ko'rishamiz. Bir pasta vaqt o'tdi-ya. Ha, gapirmang. Kelganingiz uchun rahmat, Dilor. Biznikiga ham boring. Siz ovora bo'lmang. Meni akam kutyaptilar. Shunaqami? Ha. Mayli unda. Mayli, xo'p. Yaxshi etib oling. Mayli. Mayli, opa. Xo'p, sog' bo'ling. Aka? Bo'lsang, tezroq ye, shuncha vaqtdan beri kutib o'tiribman. Dadasi, nima qidiryapsiz? Televizor pult qani? Qo'ysangiz-chi shu televizorni, issiqqina choy damladim. Choy ichib, gaplashib o'tiramiz. Oye, assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom, kel qizim. Yulduz? Dilora Izzatni sinisimi? Bilmasdim, eshitib hayron qoldim. Oyi, Dilora juda ham yaxshi qiz. Akasi Izzat bo'lgach bilmadim. Yo'q, cho'chmayman. Nima gunoqa deysiz? Izzat nima biron-bir xato qildimi? Yo'q hali. Lekin juda ham g'alati odam. Hech ham jinim suymaydi. Xatosini ko'rmagan, bilmagan, tanimagan odaming haqida bunday fikrga bormagan. Gunohiga qolasan. Siz namuncha shu Izzatni yonini olasiz? Hech ham bir gard yuqtirmaysiz-a? Lekin juda ham hayron qoldiryapsiz meni. Mayli, men xonamga boray. Sizlarga xayrli tun. Mayli qizim, yaxshi dam ol. Rahmat. Nima bo'ldi sizga, tinchlikmi? Juda bezovtasiz. O'zim. Shu aziz bilan Yulduzni ayrilishganini o'ylayapman-da. Men azizni qizimizga mos ko'rgandim. Balkim yaxshilikkadir, dadasi. Yulduz, qanday qaror qilmasin, u bizning qizimiz. Uni tushunishimiz kerak. Ey, Amina, Amina. Siz ayollar, ota uchun qizini taqdiri bu darajada o'zgarib ketishi, qanchalar og'ir botishini bilmaysizlar-da. Endi ko'p ham o'ylavermang, dadasi. Yulduz bilan gaplashayotganingizda ham hadib unga achchiq qilavermang. Nimasiga achchiq qilaman buni? Bo'lar ish bo'lib bo'ldi-ku. Oxiri bir xayr bo'lsin-da ish qilib. Nargiz? Labi. Senga bitta savolim bor. Lekin menga to'g'risini ayt. Mayli,
Soring. Mabodo mendan nimandir yashirmayapsanmi? Nima gunoq deyapsiz? Xayolimga keldi. Ya'ni oilada bo'ladi-ku. Bir-biriga aytolmaydigan ba'zi sirlar. Bizda ham shunaqa bo'lmasin deyapman. O'zi bu gaplarni nimaga gapiryapsiz? Shunchaki qiziqdim. Ha, qo'yaver. Yo'q. Sizdan berkitadigan sirim yo'q. Senga ishonaman. Xo'p, nima gap? Qalay bo'ldi? Yaxshi, bo'ladi. Shaxsiy hayoting haqida nimanidir so'rashmadimi? Ha, yo'q. Men Yulduzpa bilan o'tirdim. Uydagilar bilan o'tirganim yo'q. Nima bo'ldi, gapir. Endi dugonamning sirini sizga aytishim kerakmi? Abbo, menga qara, ichimni qizdirmasdan gapir, nima bo'ldi o'zi? Aziz bilan ajrashayotgan ekan. Ha. Demak, u Jafarni sog'ingan. Mazaxmi aka? Qiz bechorani ahvolini ko'rganingizda edi. Ish qilib yaxshi bo'lib ketsin-da. Siz butunlay Yulduz tarafga o'tyapsiz-da. Aka? Ha, mayli.
qaydi? Azbek? Hammasi joyidami? Azbek sizni to'g'risi kuchli, irodali ko'rishga o'rganib qopmas. Bu holatingiz to'g'risi meni juda ham xafa qilyapti. Iltimos, o'zingizni qo'lga oling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xavotir olma. Faqat ozroq vaqt kerak. Men doim yoningizdaman, Azbek. Rahmat. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, bu ahvolga tushaman deb o'ylamagandim. Ammo bu shunday tuyg'u ekanki, kimnidir ruhiga malham, kimnidir joniga alam bo'lar ekan. Kimdirni esa yuragini pora-pora qilar ekan. Meni ham yuragim pora-pora bo'ldi. Chil-chilsindi. Qachonki singan yuragimni yig'a olsam, o'shanda o'zimga kelaman. Agar ishq o'rtamasa, uni ishqligi qoladimi? Lekin qoyilman, sevgingizga juda ham sodiq ekansiz. Baribir Azbek nasib qilgani bo'ladi. Bilmadim yana. To'g'ri tushuntira oldimmi, yo'qmi? To'g'ri aytasan. Shunday. Meni o'ylab gapirganing uchun senga kattakon rahmat. Arzimaydi. Meni qiyin kunlarimda oldimda sizdan boshqa hech kim yo'q edi. Men ham qiyin vaziyatingizda sizni yolg'iz qoldira olmayman. Darrov. Hisobni to'g'irlab qo'yay debsan-da. Shunaqa desa ham bo'ladi. Bir ko'nglingizni ko'taray dedim-da. Qaydi. Xo'p. Ali. Do'stim. Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Tabriklayman. Nima bilan? Hammasi yo'q o'ylagandek bo'lyapti. Rahmat senga. Tayyormisan o'zi? Bilasan-ku meni. Tayyorman. Senga ishonaman. Xo'p, nima gap endi? Qolgan gapni mashinada gaplashsak bo'lardi. Ha, yur. Chiq. Tinchlikmi? Izzatning yana bir yashirin muxlisi borligini bilmagan ekanman. Safimizga xush kelibsiz. Bog'da adashib qolmadingizmi? Meni tanimadingizmi? Yo, tanimadim. Lekin men sizni kimligingizni juda yaxshi bilaman. Jafar aka, bunchalik hayratlanishga hojat yo'q. Chunki ikkimiz ham bir tomondamiz. Menga qarang, kimligingizni umuman qizig'i yo'q menga. Mashinadan tushing iltimos. Savollaringizga javob olmoqchi bo'lsangiz, menga qo'ng'iroq qilarsiz. Sizga aytadigan gaplarim ko'p. Azara. Jafar aka, tez uyga yetib keling. Tinchlikmi? Tinchlikmi, asta tezroq keling. Bo'ldi, hozir boraman. Bu kecha Jafar ertaroq ishini tugatgan ko'rinadi. Siz bilan birga ishlarmikan o'zi?
boshqa chorasi ham yo'q. To'g'ri aytasiz. Jafar bilan ertaga qayerda ko'rishimni bir o'ylab ko'rishim kerak. Ha, aytgancha, Zaraga men aytgan narsani yubordinglarmi? Ha, opa, yubordik. Biznikilar ishni juda ham yaxshi bajarishadi. Juda soz. Meni uyimga kelib, ma'lumot olish qanday bo'lishini bir ko'rib qo'ysin. Bu unga katta dars bo'ladi. Go'zal qizim meni. Meni aybimmas qizim. Kechir meni. Bu voqealarda meni aybim yo'q. Nima qilyapsiz Yulduz xonasida? Yana shu soatda. Yo'q, uyqum kelmadi. Yulduzdan bir xabar olay degandim. Agar uxlamagan bo'lsa, ozgina gaplashib o'tiraylik degandim. Nima gapingiz bor edi Yulduzda? Ha, yo'q. O'zim shunchaki gaplashib o'tirmoqchi edim. Mayli, ruxsatingiz bilan men xonamga boray. Yaxshi domoling, xayrli tun. Mayli. Zora? Zora? Telefonda ovozing g'alati eshitildi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Ayiqchani qarang.
Sarvar qildimi buni? Nima bo'ldi o'zi? Sarvar o'yinchoq emas bu. Qayerdan keldi bo'lmasa? Oshxonada o'tirganimda birdan mashinam signalizatsiyasi chalinib ketdi. Xo'sh, ko'chaga chiqdim. Hech kimni topolmadim. Qaytib uyga kirdim. Yerda bir paketning ichida mana bu ayiqcha turgan ekan. Ichida esa xabari bor qog'ozcha bor ekan. Qanaqa qog'oz? Mana. Uyga qanday qilib kirishdi? Mashinani signalizatsiyasini o'chirayotganimda eshik ochiq qolgan ekan. Zara, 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 boshimizdan shuncha narsa o'tdi. Nimaga ko'chaga chiqasan, ha? Nimaga ko'chaga chiqasan? Nimaga eshikni ochasan? Sarvar qani? Iltimos. Sarvar yaxshimi? Yaxshi, uxlayapti. O'zi mana bu qog'ozni o'qiyotganimda esimdan og'ay dedim. Gaplashib olishimizni vaqti keldi menimcha. Nimani gaplashib olasiz yana? Bo'layotgan ishlarda ikkovimiz ham bitta odamdan shubhalanyapmiz. Nima haqida gapirayotganingizni tushunmayapman. Chunki istamayapsan tushunishni. Hozir Izzat haqida barcha haqiqatlarni gaplashib olishimiz kerak. Men hech narsani bilmayman. Zara. Aslo o'zingni go'llikka soma. Men yosh bola emasman. Izzat biz bilan o'ynashyapti. Yoki Sarvarga biror narsa bo'lish kerakmi? Bo'ldi. To'g'ri. Men ham Izzatdan shubhalanyapman. Menga qachon aytmoqchi eding? Xato qilib qo'yishingizdan qo'rqdim. Seni bu hayotda eng yaqin sirdoshing men emasmidim? Menga aytsang birgalikda hal qilardik-ku. Iltimos, ayt. Hammasini ayt. Seni o'g'irlanishingda Izzatni qo'li bor, ha? Bor. Bilardim. Oqib o'tib bormoqda Kimlar shodon, kimlar xor Yana kimlar qiynoqda Sochimizga har bahor Oqaralab bormoqda Ko'zlar esa xazonda Har yon bizni sochmoqda Umrimiz ham soydayin Oqib o'tib bormoqda Kimlar shodon, kimlar xor Yana kimlar qiynoqda Sochimizga har bahor Qoralab bormoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Kuzlar esa xazonday Har yon bizni sochmoqda Ayozlik son bu qishdan Dillarimiz tutroqda Balki hayotimizning yarmi Ayozli zo'q qishda ishlarimiz
bermoqda faroqda balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda Muhabbat ham bizlarni tark etmoqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda Ayozlik son bo'lishdan dillarimiz titroqda Balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda ayozli to'qishda dillarimiz titroqda balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda balki hayotimizning yarmi o'tdi faroqda balki olis makonda bizlarni baxt kutmoqda